Buyuk Britaniyaga tegishli Space4 kompaniyasi mikroto'lqinli pech hajmidagi mini zavodni kosmosga uchirdi. U yer sathidan yuzlab kilometr balandlikda yuqori sifatli yarim o'tkazgichlar ishlab chiqaradi. BBC xabariga ko'ra, pechni masofadan yoqish va haroratni 1000 gradusgacha oshirish sinovlari muvaffaqiyatli bo'ldi. Koinotdagi vaznsizdlik va vakuum sharoitini atomlarni tartibga joylashtirib, Yerdagi 4000 barobar toza yarim o'tkazgichlar ishlab chiqarishga imkon beradi. Bu chiplar 5G minorali elektromobillar va zamonaviy samolyotlarda ishlatiladi. Mini zavod yozda SpaceX raketasi orqali orbitaga chiqarilgan va Kardiffdagi boshqaruv markazi tizimlarini masofadan nazorat qilmoqda. Kompaniya endilikda 100 mingta chip ishlab chiqaradigan kattaroq zavod qurilishini rejalashtirmoqda va mahsulotni Yerga xavfsizlik qaytarish texnologiyasini sinamoqchi. Shvetsariyalik olimlar inson ko'zi deyarli seza olmaydigan darajada tiniq yangi ekran yaratdi. U virtual va kengaytirilgan reallik qurilmalarida ishlatilishi mumkin va inson ko'zi sezadigan piksel chegarasiga yaqin tasvir beradi. Texnologiya retina elektron qog'oz deb ataladi. Maxsus nanodisklar yordamida rangli tasvirlar chiqaradi, lekin energiya deyarli sarflanmaydi. Piksel zichligi 25 mingtani tashkil etadi. Bu dunyodagi eng tiniq ekranlardan biri hisoblanadi. Qiziq tomoni shundaki, ekran yorug'lik chiqaradigan emas, balki aks ettiradi. Shuning uchun ko'zga qulay va hatto quyosh nuridan ham tiniq ko'rinadi. Olimlar aytishicha, kelajakda bu texnologiya yordamida ekranlar inson ko'ziga butunlay tabiiy va jonli ko'rinishi mumkin. Xitoylik olimlar cho'l hududlarini qayta tiklash uchun yangi texnologiya ishlab chiqdi. Ular sianobakteriyalar yordamida qumni birlashtirib, biokorka, qattiq, barqaror yuzani hosil qilmoqda. Biokorka yomg'ir yoki namlik tushganda suvni ushlab turadi, shuningdek tuproqni mustahkamlaydi va kelajakda o'simliklarni o'sish uchun sharoit yaratadi. Avval kichik maydonlarda sinov o'tkazilgan va natijalar unumli. Tuproq barqarorlashmoqda. Loyihaning dastlabki bosqichi 6667 gektar hududni qamrab oladi va bu yerga qurg'oqchilikka chidamli o'simliklar ekilishi rejalashtirilgan. Biokorka yordamida chang bo'ronlarini kamaytirish va cho'l hududlarini barqarorlashtirish maqsad qilingan. Olimlar ta'kidlashicha, agar loyiha muvaffaqiyatli bo'lsa, bunday texnologiya Xitoyning boshqa cho'l hududlariga ham kengaytirilishi mumkin va yaqin yillarda hudud barqaror yashash va qishloq xo'jaligi uchun qulay bo'lishi kutilmoqda.